Бүгінгі күнді бүтін дүнио инсониет мұракеп дәвірдің бошыдан кечірмоқты. Мөлекетімізді эпидемиологик вазиятның жылауылаш, ахолі саламатлигіні хар томолы мақымой еқіліш ва эпидемияның иқтисодиотке тасырдыны кемайтырыш үчін барчы чоралар көрілмоқты. Хсусан, бұ дәвірді ішлеп чықарыш куватлары фаулиятны рывожлантырыш, амали көмек беріш ва карантин койдаларге амал қылген холды іш юрытыш масалары алоха дейді борды. Мавзу тафсилотлары мухбірларымыз лавхаларды. Ma'lum ki, koronavirus pandemiyasi barcha mamlakatlar iqtisodiyotiga katta zarar yetkazmoqda. Xalqaro valyuta jamg'armasi hisobotida ma'lum qilinishicha, bu yil jahon iqtisodiyoti ko'rsatkichlari kamida 3% ga pasayishi kutilyapti. Davlatimiz rahbari tomonidan qayd etilgan ana shunday sharoitda eng asosiysi joylarda nostandart yechimlar izlab, ishlab chiqarish hajmlari va ish joylarini saqlab qolish, korxonalar faoliyatini davom ettirish zarur. So'nggi yillarda avtomobil sozlik sohasining mamlakatimiz yalpi ichki mahsulotidagi ulushi 8% ko'proqni tashkil etdi. Aksionerlik jamiyati koronavirus pandemiyasiga qarshi ehtiyot choralarini ko'rgan holda ishlab chiqarishni bir zum ham to'xtatgani yo'q. Albatta, bunday paytda inson salomatligini saqlash muhimdir. Eng avvalo korxonada mehnat jamoasi ko'pchilikni tashkil etishi inobatga olingan. Shu sabab profilaktik tadbirlar yuqori darajada tashkil qilingan. Xodimlar maxsus avtobuslarda olib kelinmoqda. O'z navbatida ishchi xodimlar oraliq masofani saqlagan holda dezinfeksiya qilinadi. Shifokor ko'rigidan o'tadi. Tana harorati o'lchanadi. Shu bilan xavfning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar yakunlanib qolmaydi. Balki har bir xodimning ish jarayonida salomatligini ta'minlash uchun alohida choralar ishlab chiqilgan. Profilaktik tadbirlar mahsulot ishlab chiqarishning eng birinchi bosqichi. Butlovchi qismlar ta'minotidan boshlab, avtomobilni tayyor holatga keltirishgacha bo'lgan jarayonlarni qamrab olgan. Bundan tashqari xodimlarga har 3 soatda immunitetni ko'taruvchi zanjabilli asalli choy berilishi yo'lga qo'yilgan. Korxona shifokorining aytishicha, ushbu maxsus ichimlik virus xavfini deyarli 70% ga kamaytiradi. Shu bilan birga ishchi xodimlarning ovqatlanishida shaxsiy gigiyena qoidalariga ham alohida ahamiyat qaratilgan. Tasvirda ko'rib turganingiz mana bu alohida taomlanish kabinalari Janubiy Koreya loyihasi asosida tashkil etilgan. Hozirgi koronavirus davrida avtomobil sozlik korxonalarida ovqatlanish shu usulda olib borilmoqda. Butun dunyoda avtomobil sanoati ma'lum inqirozga uchrab kelishiga qaramasdan bizning sanoatimiz tizimiga bu inqiroz salbiy ta'sir ko'rsatgani yo'q. Xususan 2019 yil birinchi choragida 56 ming avtomobil ishlab chiqargan bo'lsa, 2020 yilda birinchi choragida bu ko'rsatkich 75 ming donadan ortib ketdi. Kuni kecha muhtaram prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida avtosanoatimiz oldiga bir qator vazifalar qo'yib berildi. Shu vazifalarni bajarish uchun biz ishlab chiqarishni sur'atini pasaytirmagan holda sanoatimiz tizimini rivojlantirishga ko'proq hissa qo'shish niyatidamiz. Bugungi kunda korxonamizda bir smenali ish tashkil qilingan bo'lib, kelasi haftadan ish rejimini ikki smenaga o'zgartirgan holda oyiga 20 mingdan kam bo'lmagan miqdordagi avtomobil ishlab chiqarish rejasini oldimizga qo'yyapmiz. Bundan tashqari 2020 yilda 30 mingdan ziyod avtomobillarni eksport qilish rejasi qo'yilgan. Ushbu rejani bajarish uchun bizda barcha imkoniyatlar mavjud. Dongyang va Austem korxonalarida ham epidemiologik vaziyat jiddiy nazoratga olingan. Ushbu jamiyatlarda tizim korxonalari uchun himoya kombinezonlari, tibbiy niqoblar va antiseptik vositalar tayyorlanib, avtomobil sozlikda mehnat qilayotgan xodimlarga tarqatilmoqda. Darvoqa, UZ Automotors korxonasi ishchilari COVID-19 pandemiyasiga qarshi kurashda fuqarolarimizni ruhan qo'llab-quvvatlash maqsadida tashkil etilgan O'zbekiston mehr-shafqat va salomatlik jamoat fondiga qariyb 500 million mablag' o'tkazib berdi. Karantin davrida ham o'z faoliyatini davom ettirayotgan sanoat korxonalarining yana biridamiz. Rizq ro'zimiz bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi shunday quvvatlardan biri poytaxtimizning Sergeli tumanida joylashgan Milmax Group. Mas'uliyati cheklangan jamiyatda ham ish jarayonlari bir maromda olib borilmoqda. Korxona nafaqat Toshkent shahri, balki respublikamizning ko'plab hududlariga mahsulotlarni uzluksiz ravishda yetkazib bermoqda. Bizani korxona un mahsulotlari ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanadi. Hozirgi kunda qo'llab-quvvatda ishlayapmiz. Xomashyoimiz yetarli, bug'doylarimiz yetarli, silos omborlarimizda hammasi g'amlab qo'yilgan. COVID-19 butun dunyoda keng tarqaldi. Shunga qaramasdan bizani korxona faoliyatini yuritib kelyapti. Yurtboshimiz keng sharoitlar qilib berdilar. Un mahsuloti tanqisligidan hech qanday muammo yo'q. Hammasi yetkazib turilibdi.
Jamiyat tomonidan kuniga 600 tonna bug'doydan 450 tonna un va 150 tonna kepak mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Korxonada asosiy e'tibor ishchi xizmatchilarning salomatligiga qaratilgan. Karantin davrida jamoaga qulaylik yaratish maqsadida ularning qolib ishlashlari uchun yotoqxona tashkil qilindi. Infeksiya yuqishining oldini olish maqsadida korxonada dezinfeksiya ishlari barcha qoidalarga rioya qilingan holda amalga oshirilmoqda. Albatta, bu yerdagi uzluksiz jarayon pandemiya bilan bog'liq inqirozning iqtisodiyotimizga keskin salbiy ta'sirining oldini olish hamda mamlakatda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiladi.